Sherali Jo'rayev "Ko'rmisham", "Bandaman" qo'shiqlarini Chotki TVdagi Abduvosit aka, shu ijodkorlar tomonidan iltimos qilishgani uchun man intervyuda ijro qilgandim va bir soat ham turmadi, ular oldirib tashlashdi. Lekin hozir Adliya vazirligidan chaqirib, ishimiz sudga oshibdi. Shu ashulalarni ijro qilganim uchun mandan tashqari yana 20 ta ijodkorni yozib berishgan ekan. Bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysizlar, bitta insonni bir o'tgan kunida xotirlab, yaxshi gaplar gapirib, ustoz deb qo'ysangizda va sizni sudga berishsa? Man hech qachon shular to'g'risida yomon gap gapirmagandim shu kungacha. O'zlari majburlashdi va yana majbur bo'lyapman shunaqa gaplar gapirishga. Endi agar mumkin bo'lmasa, man o'zim talqinimda kuylayman. Bahora Yomudir Dag'iy va Sardor Mamadaliyev YouTube kanalida hoziroq kirib ko'rishingiz mumkin, tayyor klipi bilan. Agar arizani qaytarib olishsa olishdi, olishmasa, man bir boshidan hammasini kuylayman. Sherali Jo'rayev muxlislari, mandan xafa bo'lmaysizlar. Bular shunga majburlashyapti. Mana 20 ta ijodkor turibdi yana sud eshigida. 130 million shtraf solib beribdi bittasiga, Izzat Xoliqov degan ukamizga. Bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysizlar?